Hattomi? Qattiq. Oshiradimi? Yo'q. Ichimlikmi? Yo'q. Ko'rganmanmi? Ha. Ishlatganmanmi? Ha. Unaqa qilsangiz squishymi? Yo'q. Qayerda uyda ishlatiladimi? Hm. Maktabdachi? Hm. Ko'chadachi? Hm. Ofisdachi? Hm. Hamma joydami? Hm. Qanaqa katta? Разный размер larda bo'ladi. Sharpmi? Hm. Bookmark? Yo'q. Qog'ozmi? Yo'q. Plastikmi? Bo'lishi mumkin. Qanaqami? Plastik. Heavymi, lightmi? Light. Tushunmayapman. Yo'q, давай, manga scissors oson edi-ku. Rectangle. The long way. Shokoladmi? Ha, chunki shokolad nima? Ilmga ishlatiladi. O'tkir. U yerdan kiribdi-da, u yerdan chiqib ketyapti. Bilaman. Hairga ishlatadiganmi? Yo'q, ilmga ishlatadi Aisha. Sira chiqib ketyapti. Decorationmi? Yo'q, ilmga ishlatiladi. Nima? Eshit. Ah, ruler. Oh, хотя бы I guessed it. Хотя бы getdi. Savollaringga to'g'ri javob berdim-da. Anyways.